2000-yilgacha O'zbekistonda 6000 ta kutubxona bo'lgan. Hozir 250 ta saqlanib qoldi. Yana eng yomon jaholatimiz nima bilasizmi? Ota-onasi o'lgandan xursand bo'lyapti-da, kitoblarni qog'ozini tashlab berib. Ilmni xor qilish. Ilmni xor qilib qanaqa qilib yuksalish mumkin? Bo'lmaydi narsa. İlk kitobida yozib qo'ydi. Xafa bo'lmanglar, bular juda kuchli gaplar. Va bular osonlik bilan olmadi. Qog'ozni narxini oshganini tualet qog'ozidan bilgan insonlar o'ylayvering, ular qayeri bilan o'ylashim. Nima millatga aylandi? Kitob sotib o'tiraman-da, qarang. Bir kuni 30 ming so'mlik kitob sotdim. 30 ming. Mana agar baklashga tersam ko'proq pul topaman. Vagonga chiqsam ko'proq pul topaman. Yonimda bir ayol o'tiradi. Sal teparoq. Gadoychilik qildida 1,5 million so'm pul topdi. Undan ham ko'proq pul topdi. Yomon alam qildida. Nimaga bilasizmi? Degan buni ham keltirib bergan, hammasi kitoblarda yozilgan. Degan aytadi. Insonlar nima uchun donishmandlarga pul bermaydilar u? Gadoylarga pul beradilar desa. Degan aytadi. Ular ahmoq emas, bilishadi ko'r va kar bo'lib qolishligi mumkinini, gadoy holatiga tushishligi mumkinligini. Lekin ular bilishmaydiki, hech qachon donishmand bo'la olmasliklarini. Donishmandliklar ularga aniq qiladi. Berishmaydi. Savol berishga qo'rqib qoldim to'g'risi, chunki mana bergan savol bilan sizni dardingiz uyg'ondi.